Hurmatli do'stlar, mana tak. Bu xonamizda kamin yopishtiryapti ustalarimiz tomonidan. Nihoyatda bir go'zal shaklda, hali tayyor emas. Mana yonroqqa kelamiz, e'tibor beramiz. Ko'plariga dardi hamma e'tibor beramiz. Did bilan estetik did bilan qilinyapti. Holatda katalog Instagram'dan bo'ldi. Bu katalog albatta penoplast to'kay bilan to'ldiriladi va tayyor holatdagi videoni albatta joylaymiz. Ko'rasizlar. Albatta shoflari juda ham mehr bilan terilgan. San'atga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Men boshlanishini qo'ydim. Tayyor holatini ham qo'yaman, bu holatda. Ko'rasizlar. Ikkinchi qismda ko'rishguncha.